joriy yilda Chorvoq tumani g'allakorlari 8600 gektardan ortiq maydonda g'alla yetishtirdi. Shu kunlarda yetishtirilgan g'allani nesnobot qilmay yig'ib olish, o'rim yig'im mavsumini uyushqoqlik bilan o'tkazish dolzarb vazifalardan biridir. Shu maqsadda tumanimizda g'alla o'rim yig'imiga tayyorgarlik ishlari boshlab yuborilgan. Xususan g'alla maydonlari, donni qayta ishlash va qabul qilish korxonalari hamda o'rim kombaynlarining mavsumga shaydligi doimiy nazoratga olinib, mavjud kamchiliklarni bartaraf etish bo'yicha tegishli choralar ko'rib borilmoqda. Chiroqchi tumani markazidagi 4-sonli kasb-hunar maktabi binosida o'tkazilgan nazorat tadbirida g'alla o'rish kombaynlarining texnik holati bilan birga muhandis-texnik xodimlar, mexanizatorlar uchun yaratilgan kundalik ehtiyoj vositalari, ularning moddiy manfaatdorlik masalalariga ham alohida e'tibor qaratildi. Ambar ko'rib chiqdingiz, hozir. Servis ko'rgan bo'lmasiz, servis. Vaz qayt bilasmi nima bo'ladi? Vaz qilasiz. Alloh o'rniga Bugun kecha Qashqadaryo viloyati hokimining qishloq va suv xo'jaligi masalalari bo'yicha o'rinbosari boshchiligida Chiroq tuman hokimi Xurram Jo'rayev hamda sektor rahbarlari tomonidan 2021 yil g'alla mavsumi oldidan tumandagi kombaynlarning mavsumga shaydligi o'rganildi. Shuningdek, viloyat hokimi o'rinbosari boshchiligida o'tkazilgan tadbirda joylarda mahalla fuqarolar yig'inlari rahbarlari, tajribali dehqonlar, fermerlar bilan hamkorlikda yong'in kelib chiqishining oldini olish, yong'in xavfsizligi qoidalariga rioya etilishini ta'minlash borasida ham zarur ko'rsatma va tavsiyalar berildi. Bu kombaynchilar kiyim bo'ldi, bu maxsus kiyimmi, atletki yo'q, o'zingizniki mi? Yo'q, atletka. Atletka hammasiga berildi, shu hammasi bir xil. Yaxshi, atletka nima, kombaynchi. Demak, hozir hammasini bilib olish kerak. Masalan, joyini bilib olish kerak. Chiroq tumanida g'alla o'rim yig'imiga jalb etilgan 16 ta atrayda 16 ta kombayn va 80 dan ortiq don tashga mo'ljallangan transport vositalari tekshiruvdan o'tkazilib, mavsumga shayxonaga keltirildi. G'alla mavsumida yong'in xavfsizligini ta'minlash olib borilayotgan targ'ibot tushuntirishlarining samaradorligini yanada oshirish maqsadida ko'plab panno va shiorlar tayyorlanib, yo'l chetlari va aholi gavjum joylarga o'rnatilishi belgilandi.